Juda chiroyli, to'g'rimi? Chunki bu 80 mikroskoplari. 80 mikroskoplari 30 ming yevrolik mikroskoplarni funksiyalarini va undan tashqari filtrlarni o'ziga jamlagan, narxi 8 ming bo'ladi. Buni NG filtri bor. NG filtrning afzallik tomoni антибликовый filtr deyiladi. Instrumentda ishlatayotgan paytingiz ko'zingizga urmasligi va сосуд larni alohida qilib ko'rsatishi. Undan tashqari TR funksiyasi bor. Bu plomba qo'yayotgan paytingiz plombangizni qotirmaydigan натуральный цвет hisoblanadi. Va eng keraklisi, buni яркости 100 ming lyuks. Ya'ni bu nima degani? Juda яркий, 100 ming lyukslik, 80 emas, 90 emas. Kanalni ichini ko'rish uchun juda kerakli va боковой qismga aylanadigan mikroskop va o'zini встроенный fotoapparati Full HD bor. Xohlasangiz 4K yoki 8K qilishingiz mumkin bitta alohida переходник bilan. Kimga shunaqa sifatli mikroskoplar kerak bo'lsa, Stage Medicalga murojaat qiling. Rahmat.